Amerika hökuməti 16 dekabr payshanba kuni bayonot e'lon qilib, Xitoy Harbiy Tibbiy Fanlar Akademiyasi va uning qaramog'idagi 11 tadqiqot o'rnini Xitoy hökumatining Uyg'ur va boshqa osonliq millatlarni nazorat qilishi va kishilik huquq tajovuzchiligiga yordam berganligi, shundaqla Amerikaning davlat bexatarligiga tahdid solganligi sababli Savdo ministrligining eksportini cheklaydigan o'rinlar tizimiga kirgizdi. Shuningdek bilan birga Gruziya, Malayziya va Turkiyadagi bir qism shirkatlarmi Amerika mahsulotlarini Eronga yetkazganligi sababli qora tizimga kirgizilgan. Amerika va Shimoliy Atlantik ahdi tashkilotidan keyin Xitoy Rossiya bilan Ukraina o'rtasidagi jiddiylikka rasmiy qatnashdi. Tönögün Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan Xitoy prezidenti Xi Jinpingning sun'iy yig'inida ikki davlat o'rtasida yangi hamkorlik andisisi barpo qilish qarori chiqarilganligi e'lon qilindi. Putin yig'indan keyin ikki davlatning ichki ishlariga aralashmay va ularning manfaatiga hurmat qilgan asosda o'rtaq hamkorlikning yangi andisisi qurildi dedi. İgileniçe, Xitoy bayrog'i ostidagi 4 dengiz qirg'oqi muhofazat paraxoti Sharqiy Xitoy dengiziga talash tortishdagi Senkaku oroli atrofida Yaponiyaning dengiz tavalligiga kirgan. Yaponiya dengiz qirg'oqi muhofazat atrofining ogohlantirishi natijasida Xitoy paraxotlari bu yerdan ayrilgan. 2021 yildagi eng oxirgi boshliqlar yig'inida Yevropa ittifoqi davlatlarining rahbarlari Rossiyaning Ukraina chegarasidagi harbiy harakatlari, Belarusiyadagi ko'chmanlar masalasi, Xitoy virusi yuqumi, vaksina, energiya bahosining o'rilishi va pul paxolligi qatorliq masalalarni muzokara qildi. Shimoliy Koreyada 10 yil ilgari vafot bo'lgan sobiq rahbar Kim Jong Ilning xotirlash faoliyatlari boshlandi. Hukumat xodimlari ommaga 11 kun xushallik alomatlarini ko'rsatmaslikka buyurdi. Kim Jong Il 1994-yildan 2011-yili vafot bo'lganiga qadar Shimoliy Koreyani boshqargan. Fransiya prezidenti Emmanuel Macron Belgiyaning poytaxti Brüsselda Ozarbayjon prezidenti Ilham Aliyev va Armeniya bosh ministri Nikol Pashinyan bilan ko'rishdi. Macron Twitter hisobida bu uchrashish to'g'risida biz armanilarni hargiz tashlamaymiz, biz davomli mangulik tinchlik uchun hal qilish chorasi izlayapmiz dedi. Marrakesh sudining 12 ayning 15 kuni tutqundagi İdris Hasanni Xitoyga qaytarish qarori chiqarganligi butun dunyodagi Uyg'ur jamoatchiligining noroziligini qo'zg'adi. 12 ayning 16 kuni Turkiya va Amerika qatorliq davlatlardagi Uyg'ur jamoati shu davlatlarda turishliq Marrakesh elchixonalari oldida keng ko'lamli norozilik namoyishi uyushtirib, Marrakesh hukumatini aybladi va ularni bu xato qarorini darhol o'zgartirishga chaqirdi. Xalqaro kechirim tashkiloti qatorliq kishilik huquq tashkilotlarimi 12 ayning 16 kuni orqa-orqadan bayonot e'lon qilib, Marrakeshning bu sud qarorini darhol o'zgartirishni talab qildi. Bu haqda bayonot e'lon qilgan Sharqi Turkiston uchur markazining sobiq raisi Abdujalil Qarqash apandi, G'arb dunyosi Uyg'urlarni qo'llayotgan bir ahvolda arab va musulmon davlatlarining Xitoyning zulmiga sukut qilishining nomusliq bir ish ekanligini aytdi. Bu nurg'un davlat parlamentining Xitoyning kishilik huquq tafsandichiligini irqiy qirg'inchilik deb e'lon qilganligini eskartish bilan birga, navoda İdris Hasan Xitoyga qaytarilsa, og'ir jazoga hatto hayotiy xavfga uchrashi mumkinligini ta'kidladi.